Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Isroil saylovga tayyorlanmoqda. AQSh hukumati esa Falastin bilan ixtilofni hal etish asosiy vazifa deya eslatib turibdi. İsrail ve Falastin bir-bir bilan tanımsız olishayotgani siyosatni o'zgartirish kerakligidan darak dedi. Kerry Washingtonda ko'zga ko'ringan strateglar bilan muloqot qilar ekan. Vaziyat chidab bo'lmas darajaga yetgan va ertangi kun haqida hech kim biror narsa deya olmaydi. Tomonlar orasida ishonch yo'q. İsrailda parlament tarqatib yuborilgan yangi saylovlar uchun kampaniya avjida. Obama ma'muriyati Isroil va Falastin rahbarlarini murosa shartlari ustida qattiq o'ylanishga va konkret takliflar bilan chiqishga undamoqda. Isroilda kelasi oylarda saylovlar ekan, fuqarolar kimga ovoz berayotgani haqida chuqurroq o'ylanadi degan umiddamiz. Yangi hukumat bilan ishlashga shaymiz. Unda kim bo'lishi va qachon tuzilishidan qat'i nazar, biz bu jarayonga aslo aralashmaymiz. Qarorni Isroil fuqarolari qiladi, ovozni ham ular beradi. Bosh vazirlikka qayta saylanishga umid bog'lagan Benjamin Netanyahu dediki, hamma ayb Falastinning o'zida. Arablar tinchlikni emas, hammasini ma'qul ko'rmoqda. Isroil jiddiy sinovlar bilan yuzlashar ekan, kim uni to'g'ri yo'lga yetaklaydi? Xavfsizligimiz qil ustida, iqtisodiyotimizni yaxshilash kerak. Mintaqa esa notinch. Katta va tajribali partiyaga ovoz bering. Isroil ishchilar partiyasi lideri Isaac Herzog fikricha, Falastin mustaqil davlatga aylana oladi. Bunga erishib bo'lmaydi deganlar shoshmoqda. Hozirgi ahvol fojia. Umidni boy bermaslik kerak. Ishoning menga. Mojaroni hal etishning yo'li bor. Falastin ahli bilan murosa qila olamiz, tinchlikka erisha olamiz va yonma-yon yashay olamiz. Islomiy davlat terror tizimi har bir mamlakatning dushmani ekan, unga qarshi yakdillik mintaqada ijobiy o'zgarishlarga yetaklaydi dedi Kerry. AQSh davlat kotibi bu tizimni Daish deb ataydi, arabcha nomi. Daishni yo'q qilish kerak. Unga qarshi mintaqaviy birdamlik arab dunyosini Isroil bilan, yahudiy davlatni esa qo'shnilari bilan yaqindan ishlashga majbur qilmoqda. To'g'ri, Isroil kuchli davlat bo'lib qolishi kerak, lekin u bunga tinchliksiz erisha olmaydi. Suriyadagi urushda Eron muhim rol o'ynamoqda. Buning ustiga Tehron Livanda Hizbullohni quvvatlab keladi. Isroil g'azabga to'la deya sharhlaydi ekspert Nora Bin Sohil. Eron uchun Livan va Suriya alohida muammolar emas. Isroil buni yaxshi tushunadi. Hizbulloh Suriyada faol ekan, Tehron moylayotgan kuchlarning mintaqadagi roli yanada kuchaygan. Isroil nazarida bu ishlarning hammasi uning xavfsizligiga ulkan tahdid, tinchligini buzishi mumkin, dedi mutaxassis. Jon Kerry esa Isroil Falastin mojarosiga barham berilishi ko'p narsani o'zgartiradi dedi. Falastin iqtisodiyotini rivojlantirish kerak. Bu jamiyatga yordam berib, Isroil bilan murosa qilishga ko'ndirishning o'zi tarixiy yutuq bo'ladi dedi davlat kotibi. 2015-yilgi kalendarimizni olishni istasangiz, pochta adresingizni yuboring. Eslatib o'taman, bu bosma kalendar Amerika manzaralari aks etgan unda. Marhamat tanishing va biz bilan elektron manzilimiz orqali bog'laning.